Diqqat, haydovchilar uchun foydali video. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022-22 avgustdagi PQ 357-son qarori bilan tasdiqlangan 2022-2023 yillarda axborot kommunikatsiya texnologiyalari sohasini yanada takomillashtirish bo'yicha yo'l xaritada Ichki ishlar vazirligi, Jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmatining RU24 mobil ilovasini yanada takomillashtirish orqali haydovchilarga qulayliklar yaratish bo'yicha vazifalar belgilangan. Mazkur mobil ilova haqida yurtimizdagi ko'pchilik haydovchilar xabardor. Hozirda ilovani takomillashtirish, qulayliklarni yanada ko'paytirish bo'yicha mutaxassislar ish olib borishmoqda. Mobil ilovani qanday yuklab olish mumkin? Afzalliklari va qulayliklari nimada? Qay tartibda ishlaydi kabi savollarga dasturimiz davomida javob olasiz. Birinchi navbatda ilovani yuklab olish uchun qo'l telefoningizdagi Play Market yoki App Store sahifasiga kirib, RU24 mobil ilovasini izlashni amalga oshirasiz. Ilova topilgandan so'ng yuklab olishni bajarasiz. Yuklash shakllangandan keyin esa ilovaga kirib, o'zingiz uchun foydalanish qulay bo'lgan tilni tanlaysiz va shundan so'ng telefon raqamingizni kiritish orqali avtorizatsiyadan o'tasiz. Kiritilgan raqamga SMS xabar yuborilib, tasdiqlangandan keyin RU24 mobil ilovasi o'z qulayliklarini siz uchun taqdim etadi. Transport vositasining davlat raqam belgisini, ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomaning seriyasi va raqamini kiritasiz. Bilish muhim sahifasiga ham e'tibor bering. Bu sahifada foydali ma'lumotlar bilan tanishishingiz mumkin. Keyingi bosqichga o'tib, transport vositasining markasini, modelini belgilaysiz. Agarda transport vositasining surati bo'lsa, uni ham qo'shishingiz mumkin. Taxminan 10-15 daqiqa ichida yangilanish ishlari amalga oshirilib, mazkur transport vositasi bilan bog'liq qoidabuzarlik uchun jarima, sug'urta polisi, texnik ko'rik holati haqida onlayn ma'lumotlar bilan, shuningdek, muddatlarini kiritish orqali ishonchnoma, tonirovka bo'yicha ruxsatnomaning amal qilish muddati, avtomobil moyini almashtirish yoki o'rnatilgan gaz balonni sinovdan o'tkazish yuzasidan eslatmalar haqida xabardor bo'lishingiz mumkin. Agarda sizda bir nechta transport vositasi bo'lsa, ularning ham ma'lumotlarini qo'shib, yuqoridagi kabi qulayliklardan xabardor bo'lishingiz mumkin. Transport vositasi bilan bog'liq qoidabuzarlik uchun jarima mavjud bo'lsa, mazkur ilovaning o'zida uni bartaraf etishingiz mumkin. Buning uchun siz plastik karta ma'lumotlarini ham kiritishingiz kerak. Jarima bo'yicha chegirma mavjud bo'lsa, u ham avtomatik tarzda inobatga olinib, to'lanishi kerak bo'lgan tegishli miqdor sizga ko'rinib turadi. Texnik ko'rik sahifasiga kirib, transport vositalarini texnik ko'rikdan o'tkazish muddatlari va o'tkazish joylarining manzillari bilan tanishishingiz mumkin. Agarda to'lovlar amalga oshirsangiz, ilovaning pastki qismida ularning cheklari bilan tanishishingiz, yo'riqnoma sahifasi orqali yo'l harakati qoidalari yuzasidan foydali ma'lumotlar va ko'p beriladigan savollarga javoblar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Sozlamalar sahifasida esa shaxsiy ma'lumotlaringizni kiritishingiz, ilova tilini tanlashingiz, plastik karta ma'lumotlarini qo'yishingiz, ommaviy oferta, ya'ni RU24 mobil ilovasi xavfsizlik va maxfiylik bo'yicha barcha talablarga javob berish haqida tanishishingiz mumkin. Murojaat qilish sahifasiga kirib, chatni boshlash belgisini bossangiz, yo'l harakati xavfsizligi va ushbu mobil ilova yuzasidan savollaringizni Telegram bot orqali yo'llashingiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilar, RU24 mobil ilovasining sozlamalar sahifasiga o'tib, ulashish belgisini bosish orqali boshqa haydovchilarga ham mazkur ilovani ulashishingizni tavsiya qilib qolamiz.